Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun mana yana bitta yangi video o'rik kesish haqida bo'ladi. Mana o'rik daraxtning oldida turibmiz. Mana o'tkayli ekilgan. 40 santimetrdan kesilgan. Endi bu yil ikkinchi kesishini qilamiz. Kelamiz, eng baland o'sgan nuqtani topamiz. Mana shu yerda eng baland o'sgan nuqta. Qolganlariga qaraganda bu sal kuchliroq. Bunga 3 ta kurtak qo'yamiz. Mana ketdi. Ularga mana sal slaviyroq. Ularga 2 ta kurtak qo'yamiz. Mana shundoq qilib mana kesildi. Bunisi tikka kurtakka qo'yib qo'yamiz. Shu holatda kesiladi. Ikkinchi yilgi kesish. Ulardan 3 tadan 2 tadan shox chiqadi. Yana bir maylarda xudo xolasa mana shu o'rtadan yana bir marta kessak, liderlarimiz soni yetarli bo'ladi. Hozir mana shundan ham 3 ta bundan, 2 ta bulardan chiqsa ham, hop 5 ta 7 ta bo'ladi ekan. Bu o'rtadan yana bir marta kessak, yana 2 tadan ko'paysa, 7 ta shoximiz 14 taga aylanadi. Shu bilan daraxtning bo'yini sekinlatsa bo'ladi. Shu shaklda kesiladi. Mana birinchi yili ekilgan o'rik ko'chati. Mana yerdan 40 santimetr balandlikda kesilgan. 3 ta shox chiqqan, mana 4 ta chiqqan. Bittasi nimjonroq, qolgan 3 tasi yaxshi. Bularda eng baquvvatiga 3 ta, qolganlariga 2 tadan kurtak shox qo'yamiz. 2 ta shoxni yaxshi o'stirib bersa yetadi bizga yil davomida. Keyin buni tagiga har 10 kunda o'sish boshlanganda azot beramiz. Har 10 kunda 6-7 marta berib olsak, iyun oyigacha. Xudo xolasa ishimiz zo'r bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar. Kanalni kuzatishda davom etinglar. Rahmat.